Do'stlar, mana obyektlarimizdan boshlandı. Hozir bugun ikkita obyektimiz bor. Shu obyektlarga boramiz. Zakazlar tushdi boshladi. Süsüdü. Hozir endi kuchayib ketdi. Buni travertinlarni ham do'stlar, жидкий travertinlarni. Kanalimizga kirsanglar qattalib qo'yg'ila. Kommentariy yozishni unutmanglar. Kommentariy qanday? So'zinglar yo'q bo'lsa ham 1 2 deb yozib qo'ysanglar ham biz xursand bo'lamiz do'stlar sizlardan. Просто sizlardan bizga поддержка bo'ladi do'stlar. Qattalishni unutmanglar. Do'stlar, o'zi biz nima ish qilamiz, senlar nima ish qilasan deganlarga aytib o'tayin. Biz polni под ключ qilamiz. Pol, потолок, обой, паровой, электрика, travertin, kafel, душевой, lyustra polni ilib chiqib ketamiz do'stlar. Kanalimizni подписчиlariga qo'limizdan kelgancha скидка si bor. Nimasinidir bir narsasini бесплатный qilib beramiz. Duoga qilib beramiz. Бесплатный emas, duoga. Duo qilib qo'ysanglar bo'ldi bizga do'stlar. Kanalimizga обязательно qattalg'alar. Foydasi bor sizlarga. Sizlarga bo'lsin, do'stlaringlar через sizlar chiqsa, подписчик ingiz orqali chiqsa. Ularga ham скидка qilib beramiz do'stlar. Ha, biroq очередь ga yozdirib qo'yg'ula do'stlar. Pa o'chirdim qilib beramiz. O'tganda birov yozibdir, sizlar faqat boylarkini qilasizlar. Yo'q, boy kambag'al ajratilmaydi bizda. Kanalimizni подписчик i bo'lsanglar qilaveramiz do'stlar. Biroq очередь ga yozdirib qo'yasizlar. Pa o'chirdim qilamiz. Yozda bo'lsa вообще o'chirib tegmaydi do'stlar. Zakazlarimiz ko'payib ketdi. Mana shunday paytda ko'pchilik очередь ga yozdirib, очередь ga qo'yib qo'yadi do'stlar. Bu oila bitta bo'lib tushdi bu uy. Bu oila bitta bo'ldi, oq uy bo'ldi. O, yoqdan ko'rinadi o'zi ham. Ha, shunday do'stlar. Telefon nomerlarimiz, boshidagi nomerlar bizni nomerlar. Звонить qilasizlar, obyektni ko'ramiz, очередь ga yozdirib qo'yamiz. Shu aytilgan числа iyunmi, martmi, aprelmi, shu bitta числа ni daftarga yozamiz, o'sha числа yetib boramiz do'stlar. Shunday. Hozir Rossiyada ham pul topish oson bo'lib o'tadi. O'shalarni ham hisobga olib, qo'limizdan kelgancha yengilroq qilib berishga harakat qilamiz do'stlar. Дом bi, yer uymi, разница si yo'q. Bizga qanday fasonda bo'lishini aytsanglar, klassikavi, high-tech, pul klassikavi dizaynni o'zing chiqarasan desanglar, pul sarf qilib o'tirib. Dizaynni o'zimiz chiqaramiz. Degasi bilan kelishgan holda maslahat qilib. Tinch bo'lg'ila do'stlar, a? Kanalimizni qattalib qo'yg'ila. Survesdan ko'ravergila do'stlar.